Assalomu alaykum mamaga. Привет, бобо, биби. Махлопсилар, келинлар. Сағындызлама? O'zbekistonlik Denis Tohirov bu yil maktabning 1-sinfiga bordi. U 2 yoshdan beri onasi bilan Moskvada yashaydi. Denis va uning o'zbek maktabdoshlari Rossiyadagi minglab mehnat muhojirlarining farzandlari singari mahalliy muhitga moslashib ulg'aymoqda. Rus tilini qayerdan o'rgangansiz? Onam o'rgatgan. Onangiz qayerdan biladi ruschani? Xudo o'rgatadi babsita hammada. Bitta kishi o'rgatsa xudo ham, kim boshqalarni o'rgatadi bitta odam. Keyin hamma o'rganib ketadi. Tanishdingizmi sinfdoshlaringiz bilan? Kimlar ekan? O'ti degan eshirdan chiqardim. O'ti. Yoningizda kim o'tiribdi? O'g'il balami, qiz balami? Qiz bola. Oti nima? Yana oldingaman. A, birinchi partadan. Ha. O, zo'r-ku. Sinflaringda o'zbeklar bormi? Ha. Yo'qmi? Shohjahon. Ha, Shohjahon. Men faqat men qiz bilan o'tiraman, Shabno. Qizlar bilan tanishasiz? Bolalar? Bilmayman. Maktab yoqdan sizga? Ha. Nimasi yo'q? Maktab bu. Ichiga futbol plashatka bo. To есть basketbol da o'taladi kazinkaga. Nimalar chiqadi? Mosin. Yana plastilin yash ko'raman. Plastilindan mosinchalar, qanoqadir odamchalar yashayman, go'rkalar. Denis kenja farzand. Zulfiya 10 yillarki Moskvada ishlayotgani bois undan katta 2 farzandini maktabga olib chiqish nasib qilmaganini aytadi. Zulfiyadan farzandiga qo'yilgan ism haqida so'radik. Rahmatli xo'jayinim shu Krasnodarga kelib ishlab suv bosgan mahalda Denis degan bola yordam bergan ekan. Ana shunga keyin shuni ismini qo'ydim deb aytgan edilar-da, Denis deb. Hozir ham hamma so'raydi maktabda nega ismi Denis o'zbekki deb. Voy. Denis o'zidan ko'ra Shavkat haqida ko'proq gapirdi. Ular musofirchilikda ijara uyda birga yashab katta bo'lishyapti. Shavkatga bir narsa olib kelgandim-da, ushlab turdim. Ana. Shavkat, senga surpriz olib keldim, kel. Ey, qaramanga. Qaysidan? Qayerdan? Maktab qanisini qab beradi, abet. Shavkat kim? Sizga kim? Ana yo'q. Yo'q. Qo'shnimi, qarindoshmi, kim bo'ladi Shavkat? Ukam. Pichinam bu bitta. Qo'xlacham. Qatti balonde, qatti balonde. Ay. Qatti balonde. Qo'shib ketdi. Bu ham mana shunday qilib aytadi. Qatti balonde, qatti balonde, qatti balonde. Ana shu aytadi-da. Musofir o'quvchi va uning onalari haqidagi lavhamiz shu yerda tugashi kerak edi. Denis kelajak orzusi haqida ham gapirishni istadi. Qachon bo'ldi-da, deyman. Bo'ldi. Tugadimi? Voy. O'zingiz bo'ldi deyapsiz-ku? Ha. Ha. Bo'lib qoldim. Davay, nimalandir gapirib bermoqchisiz, ha? Gapirib bering. Maktabda suvatlari meni pijitlab chiqilibdi-da. Ana shunday. O'qituvchi bechamam yaxshi. O'qituvchi? Ha. Bolalarni o'qitasizmi? Ha. Bulaqos chiqayotganlar kim bilan? Jo'lalar emas, to'sh sinf do'stlarim. Abitgacha o'qiysizlar-ku? Ha, abit qildik o'zi. Faqat shirinlik bo'lgan, aqot yo'q. Maktabda abit berar ekanmi? Ha. Shirinlik beradi, rostda.